Bir 120 də bala getgənmiz. Məsəl, nümadan, Paxtabadda özüdən. Bunlardan 4-dəsi qaytıldı, töroyam ötüb getdi. Məndənəm 2 mətdə qorahat gəgən etkən, öldü ödəb. Tiş tırnağa çal, nemislər qurallangan idi. Bizikilər köpü quralsız girən prodikə başqa öldü. Qayərdə bir də yarıq çıxıqbasa o şərəkəli bomba taşarıdır nemislər. Onundan durmaqsam, bir dəngə stag deyib numaq qaldı. Şunda yügürüb, numaq getkəndə, az görsə, cağımdan təki mərdət etdə. Birinci sınıftan, törtüncü sınıftan, hər ili ikidədən 42 il oxuduculuq qıldım, əştəxilə varıb. 40-dan açıq, nevərə, çevərələr var. Hazır, 3-də evərə var hazır. Roza, pront deyəm, roza tutkəm mən. Andijon viloyatining Paxtaobod tumanida istiqomat qiluvchi 2-chi jahon urushi qatnashchisi Umarali Otaboyev 100 yoshni qarshiladi. 1943 yili yosh Umarali urushga chaqirilib, 1-chi Ukraina frontida Kiyev, Jitomir shaharlarini nemis fashistlaridan ozod etish janglarida qatnashib, tanasining 4 joydan olgan jarohatlari bilan yurtiga qaytgan. Dahshatli urush 3 yil jangohlarda kurashgan otaning chandiqlari va tushlarida hanuzgacha yashaydi. Farzandlari va nabiralari qurshovida tom ma'noda umr guzaronlik qilayotgan Umarali ota bilan suhbatimiz uzoq davom etdi. Bir 120 ta bola ketganmiz. Masalan, nimadan Paxtabodda o'zidan. Yerda zavodda oldida bir Nima vardı, hamam vardı. Aş hamamda bizi aşarda yuvun türüp türüp. Ontadan lip lavaş verip türüp bizi prod. Nima gel, armiye gelip ap getken. Ulardan tüttası kaytıydı, törü oyam ötüp getti. 43. yılını başları da nima kılıp Parğana gavarı bizi uruşka teyirlerdi. Parğana'dan nari inekin Ufa gavardı. Ufa'dan teyirlenip türüp kegin bizi bir denizde Ukraynada birinchi Ukraina frontiga obordi. O'sharda pilmotchi bo'lganman. 7 bitta pilmotda 7 kishi bo'lardi. 7 kishidan 5tasi vafot etdi. 2tamiz qolgandakin pilmot og'irdi. Uni nima qilib biz pilmotda agar poladon bo'lsa, Spiskoy hali Jazbargoshgan Spiskoy taygasi bo'lardi. Shuni olib turib, sindirib yuborib ketaverasizlar agar nima bo'lsa, agar Uni bo'lmasa, uni bo'ladigan bo'lsa, ularga tushsa bizga hujum qilmoq qilardi. Biz ashna qilib, pilemotni tashlab turib, avtomat olib, avtomatchi bo'lib nima qilib, frontga kirib ketganmiz kega. Butun 2 diviziyani nimaga olib ketgan ekan. Germaniya tomoniga, nemislar tomoniga olib ketgan. Biz borgandakin har kunga har xil tilda gapirib O'zbekcha gapiradi, qozoqcha gapiradi, qirg'izcha gapiradi. O'toringlar, mana biz muoncha nima o'tdi dedi. Biz o'tmadik, o'sharda turdik, keyin g'alaba qilib ularga kurasha boshladik. Keyin ularni sekin-sekin nima qilib ular chekina boshladi. Biz shunday qilib 1-2 katta shaharlardan chiqargandan keyin men yarador olib gospitallarda yota boshladim. To'la yerda juda qattiq jang bo'lgan. U yerda bir qancha nemislarni ham o'ltirganmiz, boshqa undan keyin Ukraina tomonga ketganmiz. O'sha yerga bir Stalin degan bir kichkina go'rt bor ekan, yerda qattiq jang bo'lgan, asharga chor borganmiz. Undan keyin pilemotni nima qilish uchun men o'zim 2 kishi qolganimizdan keyin uni nima qilishga kuchimiz yetmay qolgan. Tiş tırnağa çal, nemislər qurallangan idi. Bizikilər köpü quralsız girən prontikə başqa öldü. Biz pront girib, ölgənlərdə nimalarını alıb, kekin çəkin qurallanıb, küçəyə başladı biziki. Keçəsi gelib, yatgan yerlərimizə nima qılıb, samolyot atar. Bitti hem sovet yarığını çıxarmazdan, hamı yoxdur, yox, bir kitu var qalmış. Əgər qayarda bir də
yoruq chiqib qolsa o'sha yerga kelib bomba tashardi nemislar. O'liklarda ko'p hali nemislar haligi ayniqsa yahudiylarni ko'pini o'ltirib yuborib nima qilgan. Ularni bir qanchasini zovurga o'xshab tavlab ashinga nima qilgan. Bir haftaga chormashinda 20 shunda nima bo'lib ko'tarilib nima bo'lib turgan o'ltirib bolayu chaqasini hammasini nima qilib asharga ko'mib yo'q qilib yuborgan. Ukrainada jitomirda nar yog'ida bug'doy zorda uxlab qolsam bir vaqtida tushimga kirib bir qora qush kelib yag'imga manday qanotini tekkizib yelkamdan tekkizib o'tib ketdi. Hay hay manderadan o'tsan kallamga yuz o'tib ketar ekansan. Xudoga shukr deb o'rnimdan turmoqsam birdaniga stak deb nima qoldi shunda yugurib nima qilib ketganimda hali askolka jag'imman tegi marga tekkan keyin men ashular bilan birga yana ham yo'g'im qon bo'lib ketib nima bo'lgan bo'lsam ketyapsam nazad nazad deb ruslar meni nazad dedi men dedim nemislarga qolib ketaymi nemislarni biz quvib ketyapmiz sen deb lekin orqamga qaytib sanchaga kirib uyda asharda men davolashgan shinelni shunday qaychida qirqib mana shunday jigar olib qon nima bo'lib qolibdi qotib qolibdi hozir shu ukrainada boshqada tanishlar bor edi borib turardim endi hozir yerda jang bo'lyapti bosh bo'lyapti ya meni borsam mehmon qilib boshqa qilishi nima qilardi Donbassda Kiyevda o'zida Sakaryana degan yer bor edi o'shalarda tanishlar bor edi doim meni nima qilib turardi urushda ikki marta yarador oldim bir marta Rostovda yotib tuzalib yana front nima qilganda tuzalgandan keyin yana frontga nima qiluvdi yana frontga kirib keyin oyog'imdan o'q tegib keyin Biyshke degan gospitalda yotib 45 yilning yanvar fevral mart oylarida uyga javob berdi Mendan ham ikki marta qora xat kelgan ekan o'ldi deb mendan xat kelgan ha bora tirik ekan deb nima qilishgan ekan kosibchilikka nima shogird tushdim kosibchilikni o'rganib turib o'tik to'pli tika degan bo'ldim anjanda 5 yil birga ishlaganman bir oribjon degan ustamman keyin undan kelsam texnikumda o'qib texnikumda bitirib o'qituvchi bo'lganman o'qituvchi bo'lganimdan keyin men u vaqtda juda qiyinchilik bolalarni oyog'ida yo'q boshqa yo'q har yili ikkitadan 42 yil o'qituvchilik qildim maktabga olib borib hozir endi pensiyam 3.5 million pensiya olaman bizni opa dadamiz 130 ga kirib o'tgan juda katta odam edi 130 ga kirgandan keyin ham opa dadamizni ham bitta ham tishi tushmagan tishi yeyilib nima bo'lib ketgan boshqa bo'lgan opa dadamizni yoshi agar nima bo'lsa biz ham hozir endi men 4 marta operatsiya bo'ldim agar operatsiya bo'lmaganda men ancha nima bo'lardim farzand 7 ta 2 ta qiz 5 o'g'il 40 dan oshiq nevara chevaralar bor hozir 3 ta evara bor hozir mana prezidentimiz ham juda katta g'amxo'rlik qilib har yili nima qilib bizga katta katta sovg'alar edi har oyda ketadigan ovqatimni har oyda olib kelib beryapti ayniqsa mana biz o'zbekistondan qanchadan qancha odam bedaraga yo'qolib ketdi boshqa urushdan keyin bu yerga o'zbekiston boshqada hamma yoq front uchun deb qiyinchilik bo'lib mana shu yerda ham katta qiyinchilik bo'lib ko'pchilik mana shu yerda ham o'lib ketgan frontga bormaganlar qarilar yoshlar frontda ham ro'za tutganman 3 kun 4 kun tutib qo'yardim ro'zani o'sha yerda ham frontda ham unaqa juda ko'p ovqat emasdan nonni ham bo'rkani ham oz oz berardi u vaqtda ham frontda ham juda qiyinchilik bo'lgan oziq ovqatdan u vaqtda urushga bormagan qo'yanni uyini ijaraga olganlar ham
Maşına kılıp bilmemem, doktorman keçi ötü o halleram bu var. Günkü hayatımız güdeyem zor hayat. Bu dünyada en bakli zaman dese buladı bizi zamanımızı. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.